Yo'ldoshi izdireksiz yo'qolib ketgan ayolning hukmi. Savol. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ma'lum bir ayol ma'lum bir O'zbekistonlik eriga yotliq bo'lgan ekan, u ayol homildor bo'lganda yo'ldoshi vataniga chiqib ketgan bo'lib, farzand tug'ilib, hozir 4 yoshga kirganga qadar, ya'ni 4 yilning mobaynida yo'ldoshidan hech bir xabar yo'q ekan. Shunga bu ayol qanday qilish kerak? Ba'zan kitoblarda eri yo'qolib ketgan ayol 4 yil kutidi debdi. Ba'zan imomlar shu kishining bir dematliklaridan biror kishi hayot qolmagan chog'dala andin uning vafot bo'lganligiga hukm qilamiz debdi. Shundaqla ayirish hukmini qozi chiqaradi debdi. Agar qozi bo'lmagan rayonlarda qanday qilamiz? Aniqroq tushuntirib qo'ysangiz. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Yo'qolib ketgan odam xabari uzilib qolib, hayot yoki o'lganligi, shundaqla qayerdaligimi bilinmaydigan inson bo'lib, buning hukmida olimlarning qarashi o'xshash emas. Imom Malikning qarashida ayol arz qilgan chog'dan tartib 4 yil muddat belgilandi. Bu muddat ichida hayot yoki o'lganligi ma'lum bo'lmasa, qozi u ayolga bir muddat belgilab berdi. Bu muddat o'tgandan keyin qozi uni o'lgan deb hukm qiladi. Andin 4 oy 10 kun iddat tutadi. Andin boshqa erga tegsa halol bo'ladi. Hanafiy mazhabda shu kishining tug'ilgan kundan tartib hisoblab, odatda undaq kishi bunchalik yashayolmaydigan bir yoshga borganda andin o'lgan deb hukm qilindi. Bu muddatni belgilashda bir qarashda shu kishining bir dematliklaridan biror kishi hayot qolmagan chog'dala andin uning vafot bo'lganligiga hukm qilamiz deb qaraydi. Yana bir qarashda buni 120 yil yoki 90 yil deb bekitgan. Şafii mazhabda o'lganligi aniq isbotlanmaguncha yoki qozi buninga o'xshagan bir inson buningdan ortiq yasholmaydi deb hukm qiladigan bir muddat o'tmaguncha uni o'lgan deb hukm qilmaydi. Bu muddat yo'qolib ketgan chog'dan tartib emas, tug'ilgan chog'dan tartib hisoblanadi. İmam Ahmad qarshida odatda o'lim yuz berib turadigan, ko'pincha ahvolda o'lib ketish ehtimoli cho'ng bo'lgan jang maydonlariga o'xshagan joylarda yo'qolib ketgan bo'lsa, urush to'xtagandan keyin 4 yil o'tsa o'libdi deb hukm qilindi. Odatdagi salomat turib yashaydigan normal ahvolda yo'qolib ketgan bo'lsa, buningga qozi hukm qilib bir taraf qiladi. Tabiinlardan Said ibn Musayyab: agar bir kishi urushda izdiraksiz yo'qolib ketsa, ayoli 1 yil kutadi. Agar normal holatda yo'qolib ketsa, 4 yil kutadi deb qaraydi. Joyi aniq bo'lgan asr haqida Imom Zuhri: ayoli boshqa erga tegmaydi, mol-mulki miros qilib taqsim qilinmaydi. Agar uning xabari uzilib qolsa, uning hukmi izdiraksiz yo'qolib ketgan odamning hukmiga o'xshash degan. U yana izdiraksiz yo'qolib ketgan erning ayoli 4 yil kutib turadi deb qaragan. Bu masalada sahobalarning qarashlari birdek bo'lmagan. Demak, olimlarning qarashlarini ikki ahvolga xuloslash mumkin. Birinchi, urush mazgilida izdiraksiz yo'qolib ketish. Ikkinchi, normal holatda yo'qolib ketish. Mazkur vaqalikdagi normal ahvolda yo'qolib ketgan bo'lg'achqa, bu masalada olimlarning qarashlarini ikkiga xuloslash mumkin. Biri, toki o'lganligi aniq isbotlanguncha yoki cho'ng ehtimolda o'lib bo'ldi deb qaragan qadar ayoli taloq qilinmay kutib turadi. Mol-mulki miros ilinmaydi. Yana biri, ayoli 4 yil kutadi. Andin 4 oy 10 kun iddat tutadi. Bu uchur aloqa vositalari taraqqiy qilmagan ayni davrlardagi hukm. Lekin hozirgi uchur va qatnash vositalari favqulodda taraqqiylashgan kunlarda buni aniqlash oson. Shunga unchavala uzun kutish kerak emas. Balki jiddiy surishti qilib baqsa izdirga cho'qim bo'ladi. Balki bu diyorimizdan xotin olib tashlab qo'yib o'z yurtiga chiqib ketib, o'z yo'lida mengayvergan bo'lishi mumkin. Undaqda mazkur ayol qanday qilish kerak? Bu ahvolda bu erning o'lganligiga hukm qilg'ili bo'lmag'achqa, ayoli turli aloqalashish vositalari orqali erining izdirkini qilish kerak. Mumkin bo'lsa, u tarafga mangdiganlarga topilib surishti qildirsimi bo'ladi. Yoki nikohni isbotlaydigan hujjat bo'lsa, O'zbekiston elchixonasi orqali izdirkini qildirsimi bo'ladi. Agar hayot topilsa, taloq talab qilsa bo'ladi. Bütün çareler bilen sürüştü qılıp yanıla izdirki bo'lmasa, bunağa qazi hüküm qiladi. Qazi bo'lmagan rayonlarda mazkur ayol ishchanchilik biror olimga ahvolni bayon qilsa, bu olim qazining o'rnida bütün izlash jarayonlarini ko'zdan kechirgandan keyin erning vafot bo'lganligiga qanoat qilmasa, yana bir muddat kutib turishga hukm qiladi. Vafot bo'lganligiga qanoat qilsa, o'lgan deb hukm chiqarib qo'ysa bo'ladi. Bu hukm chiqqandan keyin ayol 4 oy 10 kun iddat tutadi. Undan keyin boshqa erga tegalaydi. Agar yuqorqidek qilmay hayot bo'lib taloq qilmasa yoki qozi hukm qilmasa, mazkur ayol erga tegalmaydi. Tegsa nikohi inovasiz bo'ladi. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom.
101 numurluq fatvo.